Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Sayfer Uz kanali va bugun sizlar bilan o'sha ko'pchilik bilgan Brawl Stars o'yini o'ynab maza qilib dam olamiz. Videoni boshlashimizdan oldin kanalga podpiska bosib, videoga like bosishni esdan chiqarmang. Bu biz uchun katta qo'llab-quvvatlash. Siz uchun oddiy ish, lekin biz uchun katta motivatsiya bo'ladi akalar. Motivatsiya. Albatta tekin sovg'alar debdi. Tekin bo'lsa lobni yuz qilib, tekin sovg'alarni olamiz akalar. Vau, juda katta narsa. 5 ta nimadir. Uy, kerak ekan lekin. Xo'p, rangli. Rangli, yangi rang kelibdi. Yangi sezon kelibdi akalar. Men o'tgan sezon o'ynab ko'rdim bu o'yinda. O, уже bir. Уже bir. Hop. Bu El Primo. Showdown qo'yamiz, solo. Ketdik, qani, bismillah. Lekin botchalar yutib chiqaylikchi. Botlar. Botlar. Ana Azimov va Uchiha Obito. Va. El Primo dedi. El Primo isir deb qo'yapti. Maki Sosuke bashara. Давай. Давай, давай, yana kim bor? Men Liboyni ayiraman. Cristo Fury. Sosuke. Buenas noches. Okey, ey. Senda shans yo'q deyapti. Shansing yo'q-ku, seni shansing deyapti. Shansing yo'q-ku seni. Hali kimda turibdi? Obito Uchiha. Obito. Qochib ketdi meni ko'rib. Meni ko'rib qochib ketadi bular. Meni ko'rib qochib ketishyapti. Nita ekan. Obitoga o'xshamadi hech ham, basharasidan. To'rtta brawler bor ekan hali yana. Finalist уже. El campeón. El chempion. 3 ta qoldi. Sekin shu atrofda turib turish kerak. Уже mana keldi. Давай, ke. Ke Sasuke. Sasuke. Ke. Ke. Блядь, любой ayirmayman men нахуй. Любой ayirmayman. Любой ayirmayman men. O teng kelmaydi menga bunaqalar. Любой ayirmayman. Давай. Yana bitta o'ynaymiz. Ko'rdinglarmi, jigarlarim, mendan zo'ri yo'q bu o'yinda. Dedim, agar men kuchli bo'lganimda, o'zimcha aytyapman, mendan zo'ri yo'q. Bor. Tiqilib yotibdi. O'zi bir bot bo'lsam. Просто endi emotsiya uchun gapirib qo'yapman. Ke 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 ke. Shas ke. Shas. Hozir ke. Ha, meni energiyam olib ketibdi. Bitta apparat, ey. Bitta energiyadan bitta uramiz hammasini. Bu yaqinga kelmaydi, Edgarmi? Nima edi shunaqa? Bu nima edi? Bular kaktus. Kaktus keldi. Sin dolor no hay gloria. Kaktus keldi o'zi manla. Mashal o'ynasin, aytib qo'ylar. Ke, ke, yaqinroq ke, yaqinroq ke. Qochma. Ay, ay. Jonim tugayapti akalar. Давай, ke. Хорош. Shuni bitta. Despacho al Ya, хорош бля. Bu nima? Uy. Pizdesman. Kimman men? Nima qilayotganimni o'zim ham bilmayapman, lekin nimadir qilyapman. Urdim. E, e, chichvardi-ku. Ya bu bo'lmas ekan bu narsa. Chiqamiz. No, yaxshi. Ano bo'lmaganda yutib ketardi ekanman. Soy el mejor. Bo'lmabdi anavi qizi. Chiqamiz endi, boshqa narsa o'ynab ko'ramiz. Boshqa narsa deganda o'yinni nazarda tutdi. Bosib, давай. Hech narsa deganadi. Xo'p. Omad ko'raylikchi qani. Omad zo'r. Itidan, omad itidan bu. Event hub. Level hub. Event hub, level hub. Aha, hub. 200 ta tangacha. Tangacha. Nima deyapti, men tushunmayapman. Qaysini olsak bo'ladi? Qaysini bosish kerak bu yerda? Yashil qilib qo'yibdi. Bo'larmikan? Qaysi biri menda bor? Hech qaysisi menda yo'q. Biroq qizig'i yo'q, Brawlersga kiramiz. Qani kimlar bor? Baz bor, Barli bor, Brock bor. Hozircha El Primo eng kuchlisi. Ha, davay yana Brawl Ball o'ynaylik. Yo'q, rankli tashlaymiz. Rank. Rank push, rank push. To'lka rank, to'lka rank. To'lka ehsonni nabiri. To'lka rank qani? Ha, mana, mana. Ko'zimga bu po'saydi, nima edi? Nima dedi? Molni po'saydirmidi? O'sha. Pulya. Bra. Zona egallashmasa, pichga El Primo yaxshi. Lekin Edgar bilan Primo bir-biriga tushish qiyin lekin. Chunki ikkita bir xilda. No, mayli. Hech narsa bo'lmaydi, risk qilamiz. Risk yo'q joyda o'sish yo'q. Like bosib turamiz jigarlar. El Primo is here. Davay, kelaring bitta bitta. Yakkama yakka. Oy, oy, oy. Ay deyapti. Qochadi, o'qotadi baribir bular. Hech qachon bir yakkamaga kelisha olmaydi. Bularga mas men urish. Biz birontasi harakat ham qilmadi urishga. Harakat qilsa ham bularga mas meni urish. Xo'pmi? Senga emas, qochma. Qochma, xo'ram. Qochma, tush, tush. Ba. Ko'rdingizmi? Ke, ke, ke. Shans ke. Shuni uramiz hozir. Ke, ke. O'zi kelyapti. Ey, jon bolam, kelma meni oldimga urib. Urib mayib qilib qo'yaman. Ursam mayib qilib qo'yaman. Yaqinroq kel, yaqinroq kel. O'ldirib qo'ydi. Ke. Sen ham ke. Ey, chichval. Yutdi bo'ldi. Albatta. Yoshlarda. Menmi nomer oling? Ha, bo'lmabdi. Most healing. Eng ko'p jon to'ldirish. Bo'pti, bo'laveradi. Zattu yutdi. Muhimi yutyapmiz. I wanna feel you. Wo, wo, omad qaranglar kuchli degani. Super rare. 2 bo'ldi darajasi. Xo'p. Brawlers. Brockni kuchaytirib turdim men. Xo'p, Brockka pulimiz yetmasa ekan kuchaytirishga. Vámonos. Vámonos. Ha. Apasi Jill, akasi futbolist ekan bular. Hozircha eng Primo motadi menga. Men boshqa yerlarda o'ynab ko'ring, siz boshqa yerlarda o'ynab ko'rishim mumkin. Jigar, aynan sizga aytyapman. Aynan sizning gapingiz menga katta motiv bo'ladi. Motivatsiya. Shutdown. Doim o'ynaylik keyin. Game Grab eng yomon ko'rgan o'yinim. Просто o'ta yomon ko'raman. Kim olamiz? Baz, Primo, Barley, Brock, Brock topib ko'raylik. Ay, Brock topib ko'ramiz. Brock, Brock, Brock Lesnar degan wrestlerchi bo'lardi. Eddie Brock. Eddie Brock kimidi? Da, Brock. Tutamiz ularni hozir biz. Tutib tashlaymiz. Voy, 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 voy. Bo'lmabdi. Bu bola bo'lmas ekan bu bola. Просто fa. Ha. Mumkin emas Brock deyish. Mumkin emas. Bunaqa so'z yo'q O'zbekistonda. Degandek qilyapmiz hozir. Bo'lmabdi bu geroy, вообще bo'lmabdi. Umuman joni yo'q ekan bu geroyda. Bana. Birovni o'ldirmadim, men 3 marta o'ldim lekin. El Primo'ni o'rni boshqachalik va bundan tashitdi. Hatto bitta o'sam yig'lardim. Bunda вообще bot bo'lib ketaman ekan. O'zi shunaqa bot edi. Hatto men ularga yordam berib turay, uni olib. Uni olsam, keyin qochaman bu yerga. Ay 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 ay. Qizlaring. Men o'zim 5 ta bersam, orada yana bitta to'xtatish bo'lsa, keyin yana 5 ta olaveraman. Qole. Dole dum dole. Dole. Dole dum dum dole. Bola bola bola. Qoch, qoch. To'lka qoch, to'lka. 9 ta davay, bitta. Xarosh, qoch. Kelish, kelish. Ke. Endi nima qilaman, oti baribir keragi ham yo'q. Voy, onangni qayerdan chiqib keldimi it? Xarosh. Xarosh. Yaxshi. Ey, o'zim ushlayman-da, o'zim. Hali bitta kelibman. Tushib bo'ldik. Birovga aytib qo'ymay adashib. Qo'rqib ketishmasin yani. Ya, bugun bunda omad kelmaydi. Hech qanaqa case otsa bo'lmaydimi? New Mega Quest. Quest. Qon Quest. Keyingisi Roza opa. Xo'p, akalar, menimcha bugunga yetadi shuni o'zi. Yana bu videolar uzoqroq davom etishini xohlasanglar, albatta like bosib, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Bu biz uchun katta, katta, juda ham katta. Xullas o'shada motivatsiya, ha, motiv. Bu biz juda ham katta motiv bo'ladi akalar. Shu bilan keyingi videoda ko'rishguncha akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha, sog' bo'linglar. Xo'p, bo'pti. Tugadi.